baxtiyor aka biron bir ishga kirish yoki biron bir ishni hal qilish, umuman olganda o'qishga kirish uchun pora beradigan insonlarni qanaqa izohlaysiz? Ablaq odamlar deb hisoblaymiz. Albatta, hozirgi paytda biz davrimizda pora berish ancha yuqori pog'onada. Poraxo'rlik bu o'z jamiyatni buzadigan o'sha illatlarning boshi hisoblanadi deb o'ylayman. Poraxo'rlik men mutlaqo qarshiman bu narsaga. Shu paytgacha birinchiga pora beraman ko'rmaganmiz, misol uchun pora endi olgan odamning o'zini vijdoniga havola narsa. Bilmayman endi. Bir tarafdan yaxshi, bir tarafdan yomon deb o'ylayman. Endi bu narsa hozir juda ham ommalashib ketgan, ochochayotgandi. Bizga o'xshagan yoshlar nimadirga tez erishishni xohlaydi. Shuni evaziga korrupsiya rivojlanyapti. Pora bergan ham birinchidan gunoh, olgan ham gunoh. Agar nima qilib aytadigan bo'lsa, poraxo'r insonlarni inson sifatida olmayman. Yaxshi insonlar hisoblanmaydi. Ishga, o'qishga kirishda pora berib o'zini maqsadiga erishadigan insonlar oson yo'lni tanlab, oxiri uch tanazzulga boradigan yo'lni tanlagan shaxslar hisoblanadi. Ay bu yomon ko'p endi pora berish. Endi bu juda noto'g'ri narsa, pora berib ishni bitirish. Nima deyish mumkin? Men bu poraga salbiy fikrdaman. Bir ish bitirish uchun deborat beradiganlar ham yo'q emas hozir. Hayotimizda uchrab turibdi, buni ko'rib ham turibmiz. Lekin inson o'zi harakat qilish kerak-da. Bu pora bermasdan bitirsa ham bo'ladi shu ishlarni. Bunaqangi holatlar bo'lishi bu bizning jamiyatimizga mos emas. Shu narsaga qarshi kurashish kerak. Shuni oldini olish kerak deb o'ylayman. Kelajakka tik qarash kerak. Kuchi yetsa amalga oshir, kuchi yetmasa nima qilsan? Amal boshini qotirib. Pora berishga qarshiman. Iloji boricha inson o'zi harakat qilish kerak, o'zini kuchiga erishish kerak. O'zim hozirgi kunda institut talabasi bo'lganim uchun bizning institutda bu narsa butunlay chek qo'yilgan. Yo'q desam deb ayta olaman bemalol. Menda bilmam, men shaxsan menga umuman to'g'ri kelmaydi ham, yoqmaydi ham, unchagina yo'q narsa men uchun. O'zim ham mana o'qishda o'qiyman. O'qishda vashni ko'pdi. Masalan, shunaqa odamlar borki, masalan, haqiqatdan umuman o'qimay turib, deboy bitta oliygohga kirib o'qiyapti-da, miyasi ishlamay yo'q bo'lsa ham. Lekin mana bitta shuncha yillik o'qib, nima deydi, o'zini ustida ishlaganlar qolib ketyapti. Hayotda hamma narsa misol uchun o'z o'rnida o'qigan odam misol uchun yaxshi ishga tursa, boshqasi ish ham yuradi shunda, pora bilan kirib o'qishni bitirib, ertaga amalga pul berib o'tirib, u nima ish qiladi? Davlatga nima naf tegadi? O'z kallasi ishlamagan odam qanaqa qilib bir amalda o'tirib ishlashi mumkin? Bugungi kunda endi O'zbekiston jamiyati korrupsiya bo'yicha to'g'ri muammolar bor, yetarli talaygina, ayniqsa shu oliy o'quv yurtlarida, keyin anaqa boshqa bir sohalarda, jamiyatning barcha sohalarida korrupsiya ko'zga tashlanadi. Endi har bitta inson avvalo o'zini to'g'irlash kerak. Birovdan ayib qidirishdan ko'ra o'sha aybni, o'sha xatoni o'zi qilmasligiga harakat qilish kerak. Pora berib o'rgatish kerak emas. Hamma haqqoniy o'zini bilimi, o'zini kuchi bilan kirish kerak, hamma narsaga erishish kerak deb o'ylayman. Kim bilsin, endi har besh qo'l baravar emas degandan keyin beradiganlar ham bor, bermaydiganlar ham bor. Masalan, men umuman salbiy fikrdaman bunaqa ishlarga. Bunaqadan iloji boricha yiroqroq bo'lish kerak. Kurashyapti-yu O'zbekistonda, lekin hali berimanimcha bunga anaqa to'xtamasa kerak bu baribir hech qachon. Chunki davom etaveradi bu narsa. Bu narsa borki, nima deydi, balans bo'lib turadi-da baribir. Yo'qolmaydi bu narsa hech qachon. Bu narsani ham yo'q qilsa bo'ladi, qachonki hamma o'zining ishini istiqildan bajarsa deb o'ylayman. Endi qonunlar kuchaytirish kerak, shu pora oladiganga ham beradiganga. Korrupsiyaga endi hamma birdaniga bir yoqadan bosh chiqarib kurashsagina bu illat yo'qolishi mumkin. Bu noto'g'ri narsa deb o'ylayman to'g'risi. Noto'g'ri narsa, lekin baribir bu narsa o'zini ta'sirini ko'rsatadi, pul berib o'sha nimagadir erishgani va bilinib qoladi. Siz o'zingiz hech pora berganmisiz? Yo'q. Xudoga shukr. Yo'q. Lekin pora berishni bo'lmagan. To'g'risini aytsam, ha. Yoshligimda. Siz hech pora berganmisiz? Yo'q, shu paytgacha pora bermaganman, to'g'risi. Yo'q, bermaganman, to'g'ri. Siz hech pora berganmisiz o'zingiz shaxsan? Yo'q. Berishga harakat ham qilmayman. Berganman, chunki fanimni yo'q bermagan. Oxiri baribir
pulga taqilganda. Endi hayotim davomida lekin hech pora berib anaqa qilmaganman, harakat qilganman, muomala bilan qilishga, lekin unaqa pul berib, pora berib hech qachon chiqatishim bitqizmaganman, to'g'risi. Pora yo'q menimcha, yo'q. Yaxshilab o'ylab ko'ring, u endi bilmadim, poraga emas, yaxshilik uchun bergan. Siz hech pora berganmisiz? Yo'q, bermaganman, hatto hech qachon. Undan keyin ham? Undan keyin ham xohlasa beringiz. Yo'q. Hal bermaganman. Bermaganman. Men o'zim ham poraxo'rlik bilan shug'ullanmaganman, lekin bu yoqda ham shu holatda ishlashni xohlayman. Men o'zim pora berganman, deyolmayman, chunki porani endi har xil ko'rinishlari bor. Lekin pora bermasligiga harakat qilaman, pora bermayman ham. Minnatdorchilik izhor qilamiz, lekin pora buni pora deb bilib bo'lmaydi-da. Yo'q, pora bermayman, men pora beraman. Yo'q, bunaqa narsa men umuman ish faoliyatimda ham, o'qigan davrlarda bunaqa narsa bo'lmagan. Yo'q. Men bunaqa holatga tushmaganman. O'zimni kuchim bilan o'zim bitirishga harakat qilganman.